Hammaga salom do'stlar. Bugungi mashinamiz remontda Ford Focus 3 avtomobili. Bu mashinada bo'layotgan kasallikni tushuntiraman. Panel priborda hamma narsa ko'rsatyapti. Gaz bosganda mana taxometrlar ishlaydi, ko'tarilyapti. Stiklopodyomniklar ishlab turibdi. Ko'tarib tushirishlar bor. Mana endi hozir nimadir moment bo'ladi. Tablo o'chib qoladi. Mana ekranlar o'chadi. Oynalar stiklopodyomniklar ko'tarmay qo'yadi. Bir moment, bam, все, hech qaysi ishlamaydi. Mana hozir ishlab turibdi. Bir moment shunday tablo hamma narsa barobar o'chadi. Klimat kontrollar xohlasa qo'shilib, xohlasa qo'shilmay qoladi. Endi nimadir tekshirmoqchi bo'lsangiz, hamma narsa ishlab qoladi. Tekshiradigan narsani o'zi yo'q. Endi vrodi ishlayapti, nimasini ko'raman desangiz, yana ishlamay qoladi. Yana tekshiraysiz, hamma narsa ishlab ketadi. Hozir hamma narsa bezatkasi ishlab turibdi. Tablolar ko'rsatib turibdi. Nima qilsangiz ishlaydi. Mana klimat kontrol qo'shasiz, havo haydayapti, ekranlar ko'rsatyapti. Avariykalar mana yonadi. Signal, mana dalniy fara, margat, faralarni yoqamiz, например. Faralar yondi. Qo'l hammasi ishlaydi hozir. Ishlamagan momentini ham hozir ko'rsataman. Yana bir muhim joyi, mana shu holatda o'chirsak, mashina yuradi, start stopda, mana. Qachonki tablo o'chgan holatida yurgizsak, mashina zavodi ham bo'lmaydi. Mana shu ham muhim joyi. Mana do'stlar, mashina zavodi bo'lib turibdi. Ko'ryapsizlar, tablo o'chgan. O'ziga o'zi yondi. Oynani ko'ramiz. Mana stiklopodyomnik ko'tarmaydi, hatto tablo yongan. Stiklopodyomnik jim. Bir urib ko'ramiz bu joyga. Jim ishlamayapti. Klimat kontrol bormi? Klimat bor. Monitor yonib turibdi. Tablo yondi, haka, lekin stiklopodyomnik ishlamayapti. Hozir mana bu qismiga ursam, torpedani ustiga ursam reaksiya beryapti va akkumulyator yonidagi kapot ostidagi blok предохранителiga ursam reaksiya beryapti. Men bilmayman hozir yo priborkani ichida muammo yoki akkumulyator yonidagi blok предохранитель ichidami, hozirlar bilan tekshirib olamiz. Mana ko'rishlaring mumkin, o'ziga o'zi ishlab ketdi. Stiklopodyomnik. Hamma narsa ishlab turibdi. Как будто bir shayton kirib olgan ichiga siz bilan bizni izdotsiya qilayotgan. Xullas kalom, aybini topganda yana video qo'yaman. Panel priborni ichini ochib oldim, chunki stuk berganimda ko'proq reaksiyani panel pribor beryapti. Ahamiyatga qaraydigan bo'lsak, mana bu kontaktchalarda, stikerga ulanadigan kontaktchalarda mikro treshinalar bor ekan. Telefonda hozir unchalik yaxshi ko'rinmaydi. Mana bu platachani ahamiyat qilamiz. Bir oyog'i ko'tarilib turibdi. Mana ikkinchisida tekis yotgan bo'lishi kerak, bunisi bilan ko'tarilib qolgan. Ana shularni joy-joyiga yaxshilab payka qilib qo'yamizda, rezultatni yana bir ko'ramiz. Mana bizning qadrli avtomobilimiz Ford Focus 3. Panel priborlarni kecha joy-joyiga qo'ydim. Payka qilgandan keyin xo'sh, zavodit qilamiz. Zavodit bo'lyapti. Priborkalar yonyapti, oynalar payka ko'tarib tushirishlar ishlayapti. Endi qanchalik bu narsa yordam berdim yo uverenni shundan ayta olmayman, nimaga hali test drive'dan o'tmagan. Kecha taxlaganmiz, mana bugun 2 soatdan beri tekshiryapman. Vrodi hozir hamma narsa ishlayapti, hammasi joyida. Konditsioner, klimat kontrollar ishlayapti. Klientga beramiz, haydab ko'radi 1 kun, 2 kun, keyin realni odzivni yana aytaman. Hammaga rahmat, sog'lik va salomatlik.